Bir hoji dadamiz hali kuni aytadilarki, navaramni uylantirdim. To'y bo'ladigan kuni, kelin keladigan kuni navaramni to'yini buzilishligiga mashincha qoldi, deyapti. Kuyov nakar ketdi, bordi, kuyov o'zi qaytib keldi, kelin yo'q. Qani kelin desak, "Men u qizga uylanmayman", deyapti deydi. O'g'lim navaramni so'kyapti, hozir o'qilaman, boshingni chopaman, qo'lingni sindiraman. O'ldirsangiz o'ldiring, dada, men uylanmayman, deyapti. Men ham gapiryapman, "Ey bolamsan, endi biz ham bobo bo'lib o'g'illarimizga gapimiz o'tgan bilan nevaralarga o'tmas ekan gap", deydi. Nimaga uylanmaysan desam, "Yo'q, uylanmayman bobo, nima qilsangiz qilavering, men u qizni olmayman", deyapti. Nimaga? Kuyov bola kelin bilan to'ydan oldin kelishgan ekan. To'y kuni mani uyimga boradigan kuning haligi yana fata mata haligi ko'kragi ochiq, yengi ochiq, yelkasi ochiq kiyimni kiymaysan. Muslimalarga xos kiyinasan, hamma yog'ing bekiq bo'ladi deb kelishgan ekan. Kelin rozi bo'lgan. Borsa boyagi fatani kiyib, ko'kraklari ochiq, yelkasi ochiq. Shundoq ko'ribdi, "Men senga uylanmayman", deb o'sha joydan qaytibdi. A hozir yoshlar kiyyapti-ku shuni. Nima qilasa kiymayman, olmayman debdi. Nimaga? Yaqinda bir do'stimiz o'ylandi. Kuyov nakarga bordik. Kuyov kelinni olib chiqib keldi uydan. Boyagi yelkasi ochiq, ko'kragi ochiq ekan. Atrofimdagi kuyov jo'ralar, kuyovni do'stlari, "Voy, anov kelinni badanini oppoqligini, voy voy voy, qaniydi bir quchoqlab bir bag'rimga bossam edi, bir maza qilardimda", deb qarang, do'st do'stini xotiniga mana bundaqa hirs nazar bilan qarayapti deydi. Man o'sha narsani ko'rib turib, qulog'im bilan eshitib turib, man qandoq qilib nikohimga olgan xotinimni o'sha do'stlarga, o'sha bo'ri nazar shahvat parastlarga man ko'rsataman? Qandoq qilib man erkakman deb voz o'ylanmayman, deyapti deydi. Bor ekanu mana musulmon bor ekanu, ha? G'ayratlik, rashqlik yigitlar Xudoga shukr bor ekanu. Mana Registonga boring birozdan keyin o'sha joyda yelkasini ochib yurganlar, badanini ko'rsatib yurganlar, Imom Buxoriy hazratlariga boring, o'sha joyda yarim yalang'och yurganlar ham musulmonmikin? Shularni ham oxiratdan umidi bormikin? O'sha uylanayotgan yigitlar ham erkakmikin? O'zini juftini, o'zini jinsini rashk qilarmikin shular ham yo ko'z-ko'z qilib yuradimi?